Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqni muntazam kuzatib boradiganlar, sizlarga video murojaat qilishimdan sababi shunday iboratki, kecha kuni 18-noyabr kuni latofatli va qobiliyatli aktrisamiz Gavhar Sharipova olamdan o'tdi. Balkim kecha dafn etilgandir, balkim bugun ilohim qahratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Men shuni aytmoqchimanki, u to'g'risida salbiy fikrga boryotganda, hozirgi kunda umuman vabshe uni komentariyalarda yozyapti, voy ichkilikka berilgan ekan, narkoman bo'lib ketgan ekan, ruhiy kasal ekan, bu bo'lmagan gap. Shaxsan men o'zim Gavhar Sharipova bilan ham suhbat bo'lganman. Balki uni teatrdan ketishiga boshqa bir narsa bir sabab bo'lgan. Sizlar bunaqa narsaga guvoh bo'lmasdan turib qolib, bunaqa narsani bilmasdan turib, ortiqcha gaplarni gapirmanglar, o'tgan odam to'g'risida, shaxsiyat to'g'risida, balki uni qarindosh urug'lari bordir, yozyaptilar. Hozir hamma blogerlardan iltimos qilaman, e'tiborga havola qilmoqchiman. Sizlardan iltimosim, bunaqa qobiliyatli, latofatli aktrisa to'g'risida bunaqa gaplarni gapirmanglar. Chunki u ayol hozirgi mana bu hozirgi kunda ko'p yasama qitri aktrisalarimizdan, o'zi pul to'lab turib, sponsorlik qilib rol o'ynaydigan aktrisalarimizdan uncha-muncha qobiliyatli, kuchli bo'lgan bu aktrisani. Shaxsan men yaxshi bilaman. Muxlisman, chunki ular to'g'risida yomon gaplarni gapiryapsizlar, ularning muxlislari bor deb qancha-qancha ko'nglini qoldirib qo'yyapsizlar ko'p narsalarga. Odamlar ishonib qolishi mumkin bu narsaga. Shuning uchun sizlardan iltimos, muntazam ijtimoiy tarmoqni kuzatib boruvchilar, bunaqa gaplarni aktrisa to'g'risida bunaqa gaplarni gapirmanglar, chunki u aktrisamiz avvalambor juda ham yaxshi xulqli, e'tiborli va juda ham latofatli va qobiliyatli aktrisa bo'lgan. Bunaqa aktrislar yana keladimi, yo'qmi? Shuning uchun sizlardan iltimos, noo'rin gaplarni gapirmanglar o'tgan to'g'risida. Avvalambor oxiratda obod bo'lsin deb niyat qilinglar. Chunki hammamiz ham bu dunyodan o'tamiz, hammamiz ham kirib ketadigan joyimiz lahat. Bir kun o'lib ketganimizdan keyin hammamiz yer yuzida qolib ketadi bu hamma narsa. Shuning uchun yaxshi inson bo'lib, bir-biringlarni g'iybat qilmasdan, rahmat e'tiborlaringiz uchun uzr so'rayman noo'rin gaplar bo'lgan bo'lsa.